inson uchrashuvni boshqarib boradi. Oson emas, mas'uliyatli uchrashuvga tayyorlangan. Qadori sariq rangli libosda o'ynaydi farg'onaliklar. To'q ko'k rangli libosda harakat qiladi. VAR hakamlari tantashib boshchiligida o'ylaymanki, bugun hakamlikdan shikoyat bo'lmaydi. Maydonda bo'yicha xatolarga yo'l qo'ymasin, tilab qolamiz buni. Yaxshi niyat qilamiz, omad tilaymiz hakamlarga va agar mabodo hakamlar bilan ya'ni inson faktori xato ro'y beradigan bo'lsa, ular bilan hozir 3-3-2-2 taktik ko'rinishi bu Neftchida bu uslub Neftchini g'alabalariga zamin hozirlayapti. G'alabalar muallifi bu yil Neftchi bilan O'zbekiston chempionatida o'zimizning Qosimov yaxshi niyat qildi. Uchrashuvga start berildi. Biz esa shunday niyat qilamiz. Kim yutsa ham zo'r o'yin bo'lsin. Uchrashuvdan muxlislar yutsin. Tapatadze 23. Diyorjon To'rapov hujumda AKMK oxirigacha kurash olib bordi. G'afurov to'p maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. To'g'ri ish bajardi. Tursunov endi chap burchakdan to'pni o'yinga kiritadi. 15-daqiqa. Yuqorilab golga aylanib ketishi mumkin gol. Nihoyat AKMK gol urdi. Martin Boaki burchak zarbalarini amalga oshiraverdi. Bu o'yinga tanlangan oldindan bir burchak zarbalarini amalga oshirish bo'yicha alohida tayyorgan Qosimov burchak zarbalari qiroli edi. Uning shogirdlari burchak zarbasidan foydalanyapti. To'g'ri, darvozabon qaytardi, lekin mana bu joyda Sardor Rahmonov va Boaki, G'iyosov ham shu yerda, Anzur ham shu yerda. Bu ishlangan, bitta chiziq bo'ylab turib olish. Himoyach mana to'pni qaytardi. Rahmonov. Haydar Ulamov qanotga to'pni uzatdi. Umar Adhamzoda jarima maydonchasiga ko'tardi. Qimorchi bo'lib harakat qiladi. Mana to'rtlikni orqada yubordi. Yana bir hujum. Nurullo To'xtasinov yuqoridan to'pni yetkazib berdi. Yaxshi vaziyat. Tapatadze to'pni boy berdi. Mana bu yerda Mirzo G'ofurov jangovar o'ynadi. To'pni raqibidan olib qo'ydi. Kurash bilan tashlanib olib qo'ydi. Hujumda u ishtirok etyapti. To'pni qidirishyapti. Kela jamoa vakillari ham talashib bo'ldi to'pga. 29 daqiqa o'ynadi jamoalar. Qo'pollik bor. Mehmonlar qoida buzdi. Standart. Masofa uzoq emas. Jarima maydonchasiga ko'tariladi. Birinchi variant to'g'ridan to'g'ri zarba berish imkoniyati ham bor. Ikkinchi variant ochiqchasiga Dilshod Ahmadaliyev ushlab qolyapti raqibni. Tapatadze. Hujum o'tib ketganda xavfli bo'lardi hujum. Faqat G'ulom Haydar G'ulomovning o'zi qoldi to'p yonida. Gadoyev bilan Tursunov standartlarda burchak zarbalarini amalga oshirayotgan bu ikki futbolchi endi joli devor vazifasini o'taydi. Xo'sh. Tepadi yo'q G'ulom Haydar. Tepdi. Oh! Zarba Boaki qutqardi. Neftchini golga tortadigan hujumini ko'rdik hozir. Darvozaga borayotganda darvozaga emas, G'ofurovdan keldimi? Aniqlashtirib payqash qiyin bo'ldi. Neftchi o'yinchisining boshidan to'p sheriga keldi. To'g'ridan keyin darvozaga urildi. Boaki qutqardi. Yana bir hujum. Gol! Barubar, mana sizga o'yin. Neftchi qaytdi. Barubar, hisob tenglashdi. Ya bu muxlislik uchun Neftchi qaytishi ham kerak edi. Ochiq golini uryapti mavsumda. Ko'tardi. Xabu Larinning goli. To'xtasinov to'pni ko'tardi yaqin burchakka va Larin uzoq burchakka to'p yo'nalishini o'zgartirib hisobni tenglashtirdi. To'p hujumchi bilan o'ynayapti. Farqli ravishda AKMKdan. To'p tezda egallab olindi va Farg'onaliklar oldiga qarab bormoqda. Lobek Qosimov
Nurullo To'xtasinov zarba. To'xtasinov topni to'xtatdimi, shunaqa tepa. Haknazari zo'r o'ynadi, topni qaytarib oldi, yana raqibiga tashlab, sherigiga tashlab berdi, Gadoyev orqali hujum davom etyapti, Shohruq yuqoridan ko'tardi va gol! G'iyosov. Okam qani hisobda oldinga olib chiqdi, Xurshid G'iyosov raqib darvozasini endi bosh bilan ishg'ol etdi. Ha, Superliga haqida 3 ta turdan xulosalar. Hammasi 100% to'g'ri emasligini OKMK bugun ko'rsatyapti. To'g'ri, endi o'zi kuchli javob OKMK. Va hozir Gadoyev zo'r yetkazib beryapti. Juda bir boshiga tashlab berdi-da G'iyosovni va Xurshid ham qimirlamasdan joyidan to'pni ketdi. Tursunovga to'p keldi. OKMK oldinga qarab bordi. Ketishda davom etdi. Sanjar oldinga zarba berdi. Darvozabon qaytardi. To'p endi Neftchida. Hali vaqt bor, bitta hujumga yetadi. Hoshimov zo'r aldadi, kirib bordi o'rtaga. Oho, 3 kishi uni qarshi oldi. Qiyin edi bu vaziyatdan chiqib ketish. Hakam esa hushtak chalib, jamoalarni tanishga taklif etyapti. Darhol to'p oldinga yetkazildi. Sodir bo'ldi. Mana. Ehe. Ehe. Bir-biriga bo'sh kelishmagan ekanda. Jamoasini kutib oladi. Rahmonov to'pni qaytardi, ulgurdi. Lekin nargi tarafda Adhamzodaga to'p kelib tushdi. 7-chi raqam yuqoridan ko'tardi. Havoda kurash, zarba. Darvozabon egallab oldi yotgan holatida. 18 ming atrofida futbol ishqibozlari yig'ilgan bugungi uchrashuvni kuzatish uchun. Taxmin aytayapman. Mana do'stlar, to'xtatilgan kadrlarda ham ko'rishimiz mumkin. Bu yerda VAR jarayonni ko'rdi, qizil kartoka berish mumkin. Ha. Qizilga tortadimi yo'qmi, shuning uchun ko'rildi-da. Tapatadze qo'l bilan urgandi va ko'rilgani uchun sariqqa tortadi deya sariq ko'rsatdi. Aslida sariq berish kerak bu vaziyat uchun deb to'xtatilmagan bu vaziyat. Qizilga tortadi. Qochim katta tezlikda bosh etyapti, jarima maydonchasiga kirib bordi. U topni ko'tardi, bu joyda darvozabon topni ilib oldi. Tursunov qanotdan 7-chi raqamni oldinga boshladi. Dilshod Ahmadaliyev zo'r pas berdi. G'iyosovda imkoniyat bor, zarba. Lekin top darvoza to'riga emas, ustun yonidan o'tib tashqariga chiqib ketyapti. Kadrlar ham ajoyib. Bu kadrlar bu o'yinda ajoyib bo'lyapti. Mana bu kadrga ham e'tibor bering, takroriy lavha. Mana qarang. Hoppa! Uzoq burchak daqiqalarda Rustam tushi ham kerak meni taxminim. Muhammad Anas Hasanov, Hasanov juda ko'p tushmayapti va legioner o'yinchi o'sha tunislik Muhammad Ali Salim bor. Zarba, gol! Neftchi hisobni tenglashtirdi. Super gol, ajoyib gol Nurullo To'xtasinov. Mana e'tibor bering, Nurullo To'xtasinov to'pni qanotga yetkazib berdi. Unga to'p qaytarildi Abbos G'ulomov tomonidan. To'xtasinovning zarbasi to'rdan joy egalladi. 2-2. Juda chiroyli gol. Juda chiroyli gol. Super zarba. Aniqlikka e'tibor berildi, zarba kuchi ham bor, qobiliyati bor va yaxshi bir ijrochi. Yuqoridan Gadoyev oldinga o'tmadi to'p. Abdullayev o'tib ketardi. Buaki harakat qildi, uni ta'qib etib borgan. Mana e'tibor bering. Gadoyevning krossi. Ha, Larin Sirpand, Ubaydullayev chiqardi. Sanjar Tursunov burchakdan to'pni o'yinga kiritildi. Sardor Rahmonov to'pni darvozaga tomon urdi. Hammasi joyida menimcha. Hurmat bo'lsa shuncha bo'ladi. E'tiroz uchun Turopovga kartochka. Uni jazolash kerak deb tortishgan o'zi Turopov. Ha, mana bu vaziyat uchun qoidani Turopovni o'ziga nisbatan G'iyos buzgan ekan. Shu holat uchun hakamdan kartochka so'ragan. Rostdan ham, lekin G'iyos tortgan u Turopovni. Turayev esa zo'r joy tanladi. Turop qoida buzilgan bu holat endi qanday bo'lmasin ko'rib chiqilmaydi. Ikkinchi epizod, davomi ko'p epizod. Shuning uchun VAR hozir baribir birinchi holatga urg'u beradi va o'yinni davom ettirishga ko'rsatma beradi.
Oybek Rustamov taktik faul qayd etdi deb baholadi hakam. Va uni ogohlantirdi. Qancha vaqt qo'shib berilar ekan do'stlar? 7 daqiqa qo'shib berilar ekan. Tadzi o'rniga tushdi. Hozircha vaziyatlarda ishtirok etmayapti. Kichik epizodlarda qatnashyapti. To'p qaytdi. Abdullayev xatosini to'g'riladi. Ikkinchi urinishda endi OKMK hujumga qarab boryapti. Qanot bo'ylab boy berildi. To'p kutilmaganda endi Ruben Sanchesning xatosidan keyin To'xtasinov to'pni sheriga yetkazdi. Ulamov to'p Anzur tomonidan egallab olindi. Ismoilov qaytardi. Jang 97 daqiqa tugadi va hakam hushtak chalib o'yinni o'z nihoyasiga yetkazib berdi.